Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Qo'qondagi сварка apparatlar do'konimizga yangiliklarimizni yetib keldi. Ko'pchilik akalarimiz so'rashgan argon сварка mizni, 220 voltga ishlaydigan профессиональный, eng kattasi, alyumin, нержавейка, cho'yan, любой metallga ishlov beradigandan kerak degan akalarimiz uchun apparatdan yetib keldi. Bugungi обзор imizda shuni to'liq holatda tushuntirib, tanishtirib, narxlari bilan aytib o'tib ketamiz. Komplektdan nima chiqishi, apparat qanday ishlashlarini tushuntiramiz. Bittadan layk bosib ko'rasizlar, videomizni boshlaymiz. Video boshlashdan oldin manzilimizni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforini yonida joylashgan qurilish texnikalari va сварка apparatlar do'koni. Bugungi обзор imizda apparatimiz Impuls brendiga tegishli профессиональный argon сварка apparat bo'ladi. TIG 250 P ACDC markali bo'ladi. Bu 14 xildan ortiq metallga ishlov beraveradi, o'zini funksiyalari bor. Qalin metallarga ham bemalol ishlov berishga mo'ljallangan профессиональный argon apparat. Videoni oxirigacha kuzatsalaring, narxini aytib o'tib ketamiz. Narxi apparatga nisbatan ancha ham arzon chiqarilgan. Bu apparatimiz 220 voltda ishlaydi. Kabeli bu qalin, bu uchtalikligi uchun ko'pchilik akalarimiz 380 voltga ishlaydi shekilli deyishadi. Yo'q, 220 volt, lekin bunda kuchlanish katta bo'lgani uchun kabellari o'ta qalin qilib chiqarilgan va плюс минус bittasi заземление uchun chiqarilgan bo'ladi. Mana shu holatda, mana, 220 voltda ishlaydi. Inverterli apparatimiz, toklaring pasaysa ham bemalol ishlab beraveradi. 250 amperli bo'ladi. AC DC funksiyasi bor, mana ko'rishlaring mumkin. Bu AC DC funksiyasi bo'lsa, alyumin сварка qilaveradi. Katta qalin alyuminlarni, головка larni bemalol сварка qilishga mo'ljallangan bo'ladi. Endi bu ikki xil funksiyali bo'ladi. TIG va MMA. TIG bu argon сварка si, MMA esa электронный сварка si. Komplektda электронный держак lari ham bor. Xullas, ikkitasi bittada funksiyani bajarib beraveradi, lekin asosiy funksiyasi argon сварка bo'ladi. O'zini argon gazini ulaydigan uni trubkasi, bu kulchator o'rni, bu massasi, bu сварка ni plyusi bo'ladi. Bu yerda tablosi, tablo necha amperligini ko'rsatib turadi va bu yerdan o'zlaringga регулировка qilib olaverasizlar, amperini, voltini, qaysi turdagi materialni, o'sha metallni сварка qilayotgan bo'lsalaring, o'shanga qarab turib регулировка qilib olaverasizlar va pastda metallni qalin va yupqaligiga qarab turib o'tkazib oladigan kulchatori ham bor. Masalan, qalin bo'ladigan bo'lsa, to'rtlikka o'tkazib olsalaring, apparat qiynalmaydi, yupqaroq bo'lsa, ikkiga o'tkazib olsalaring, apparat metallni teshib yubormaydi yoki eritib yubormaydi. Mana shu holatda bo'ladi. Bu yerda esa o'chirib yoquvchi kulchator. Komplektdagi narsalarni ko'rsatamiz, ikkalasi bir xil. Komplektda o'zini профессиональный держак i bo'ladi, 3 metr oshiq. Mana ko'rishlaring mumkin, держак lari ham профессиональный. O'zini komplektda mana насадка lari, ichidagi keramikalari, ichida наконечник lari, xullas, komplekt holatda bittadan запаска si bilan. Hatto komplektda mana volfram simlarigacha bo'ladi. Держак i 3 metr ortiqroq. Mana shu holatda massa kabeli bo'ladi o'zini va сварка apparat uchun держак uchun насадка si bo'ladi. Bunga kabel ulab olib turib, электронный сварка da ham elektrod eritsalaring bo'laveradi. To'rtlikkacha elektrodni bemalol eritadi. Komplekt holatda apparatga bir yil garantiya beriladi. Impuls Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan apparatimiz bir yil garantiyasi bilan 580 dollar qilib beramiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Доставка larimiz 12 ta viloyat bo'yicha bor. Endi bundan arzonroq argon so'raganlar uchun argon сварка larimiz do'konda 250 dollardan boshlanib 1500 dollargacha bor. 220 volt eng kattasi va hozirgi kunda eng ko'pchilik ustalar ishlatadigan, sinovdan o'tgani mana shu bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib заказ berishlaring mumkin. Bir yil garantiyasi bilan 12 ta viloyat bo'yicha доставка qilib beraveramiz. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib ko'rasizlar, kanalga yangilar esa obuna bo'lib qo'yasizlar.